hayotning pastu baland yo'lida yigitga sinovlar berarkan Alloh do'sting hatto yoring kechgan chog'ida ota-onang senga bo'larkan panoh hayotning pastu baland yo'lida yigitga sinovlar berarkan Alloh do'sting hatto yoring kechgan chog'ida ota-onang senga bo'larkan panoh qo'ygin do'stim qo'y bularni o'ylama o'ylab qo'ygin yuragingni tig'lama bular bari o'tkinchidir o'ylama arzimas insonlarni qo'y o'ylama ey mendan kechgan mening do'stlarim qarang bugun qo'llarimda nelar bor ey mendan kechgan o'sha go'zal yo'l qara qanday go'zallar yo'limda zor ey mendan kechgan mening do'stlarim qarang bugun qo'llarimda nelar bor ey mendan kechgan o'sha go'zal yo'l qara qanday go'zallar yo'limda zor sinovlari bor ekan adashgan jarlik qariga qular ekan kim vafodor yoki bevafo bo'lsa oxir bariga javob olar ekan dunyoning sinovlari bor ekan adashgan jarlik qariga qular ekan vafodor yoki bevafo bo'lsa oxiri bariga javob olarkan do'stim yaxshimisiz qo'shig'ingiz juda ham mazmunli ekan boshimdan o'tgan voqealar esimga tushib ketdi mana bu mening vizitkam sizga homiylik qilmoqchiman albatta qo'ng'iroq qiling qo'ygin do'stim qo'y bularni o'ylama o'ylab qo'ygin yuragingni tig'lama bular bari o'tkinchidir o'ylama arzimas insonlarni qo'y o'ylama Alo jonim mendan xafa bo'lgan eding Dubayga dam olishga bilet oldim Dugonangga mashina sovg'a qilgan yigitini ham chaqir. Hammamiz Dubayda bir aylanib kelamiz. Ha, bo'pti. Ey mendan kechgan mening do'stlarim. Qarang bugun qo'llarimda nelar bor. Ey mendan kechgan o'sha go'zal yo'l. Qara qanday go'zallar yo'limda zor. Ey mendan kechgan mening do'stlarim Qarang bugun qo'llarimda nelar bor Ey mendan kechgan o'sha go'zal yo'l Qara qanday go'zallar yo'limda zor